Ukam alikabond qildirganimizdan keyin qavarg'ochli uyimizga eng qurt tashlashibdi. Shu alikabonddan emasmikan? Aka, alikafon qildirganimizdan beri qo'shnilar uyimizga ko'p mehmonga chiqishyapti. Bu ham alikafondan emasmi, mabodo? Aniq. Bolam, alikapon tiqib ketganinglardan keyin чё-то Wi-Fi'im tez-tez o'chadigan bo'lib qoldi. Bu alikapontdan emasmikin, a? Aniq shunaqa. Aka, alikabond qildirganimizdan beri yomg'ir uyimiz chetlab o'tyapti. Shu alikabonddan emasmi? Aka, sizga alikapont qildirganimizdan beri свет tez-tez yonib o'chyapti. Shu alikapontdan emasmi? Ukam alikabond qildirganimizdan keyin qavarg'ochli uyimizga eng qurt tashlashibdi. Shu alikabonddan emasmikan? Aka, alikafon qildirganimizdan beri qo'shnilar uyimizga ko'p mehmonga chiqishyapti. Bu ham alikafondan emasmi, mabodo? Aniq. Bolam, alikapon tiqib ketganinglardan keyin чё-то Wi-Fi'im tez-tez o'chadigan bo'lib qoldi. Bu alikapontdan emasmikin, a? Aniq shunaqa. Aka, alikabond qildirganimizdan beri yomg'ir uyimiz chetlab o'tyapti. Shu alikabonddan emasmi? Aka, sizga alikapont qildirganimizdan beri свет tez-tez yonib o'chyapti. Shu alikapontdan emasmi?